Ayollar bugün nafaqat o'zlarining sevimli ishlari bilan mashg'ul, balki aynan shu ishlar uchun ular moddiy rag'bat ham olishmoqda. Ilm fanda, hunarda yoki biznesda yutuqlarga erishish bilan birgalikda ular ortlaridan boshqa yo'llarni ham ergashtira olyaptilar. Yangi ish o'rinlarini yaratmoqdalar. Londonda o'tkazilgan forum doirasida o'zbek ayolining bir kuni ko'rgazmasi ham o'tkazildi. Ko'rgazmada o'zbek ayollar tomonidan yaratilgan ijod namunalari namoyish etildi. Ahamiyatlisi ko'rgazma uchun tanlab olingan ayollar o'z oilasi, do'stlari, jamoadoshlari orasida haqiqiy qahramonga aylanib bo'lgan. Ayollar bir nechta rollarga ega. Ular ona, uy bekasi va ishbilarmon ayol. Biz oson yo'llarni izlamaymiz. O'z maqsadlarimiz yo'lida ko'plab muammolarni hal qilishga tayyormiz. Ko'rgazmaga tashrif buyurganlar asarlarga qoyil qolishdi. Endilikda ko'pchilik O'zbekistonga, Toshkentga borish niyatida. O'zbek fotografi Muhiddin Ali Xitoyda Do'stlik jilovlari, Singapurda O'zbekistonga tashrif buyuring, AQShda Qadriyatlar nomli ko'rgazmalarni taqdim etgan. Bu galgi ko'rgazmada esa u o'z ijod namunalari bilan ishtirok etdi. Ko'rgazmaga tayyorlanish jarayonida biz o'sha respublikamizni turli viloyatlari, turli chekka qishloq hududlarida bo'ldik va meni eng lol qoldirgan narsa o'sha ayollarimizdagi birinchi shukronalik kayfiyati va pozitiv kayfiyat. Qachon ayol o'zini ishga bag'ishlay oladi? Qachon ayol yarata oladi? Toki o'sha xotirjam bo'lsa, oilasi tinch bo'lsa, atrofidagi o'sha oila qo'rg'oni tinch bo'lsa, bolasi bog'chada bog'chaga boryapti, bemalol tashlab ketyapti va o'zini bemalol ishga bag'ishlamoqda. Bu narsa meni juda ham hayratlantirdi. Bugun Yevropaga kelib, ayollarimiz dunyoning eng nufuzli moliyaviy instituti bilan muloqot qilyapti. Mana o'sha bugungi ko'rgazmamizda ham muhim bir ko'prik vazifasini bajargan Sabr tashkilotini misolida ko'radigan bo'lsa ham, mana o'sha forum doirasida ko'rsak, qanaqa katta muloqotlar bo'lyapti va muloqotlar natijasida erishiladigan kelishuvlar, hamkorliklar o'ylaymanki, bugungi ularga bo'lgan ishonchni yanada ham oshirib, o'ylaymanki, o'sha yana yangi bir yutuqli, yana bir yangi imkoniyatli qadamni bir yo'lni ochib beradi.